Yo, hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan o'sha Foul Play. Hozir bizlarni 13-qishloqda yomg'ir quyib yotibdi, qaranglar akalar. Vahshiy sovib ketgan havo. Kechasi bilan o'zim uxlab bo'lmadi, o'zim qandaydir ovozlar keldimi? Yo, mana nima ekan, bir borib ko'rish kerak, obunachilar. Ey Jiter. Bu yer nima bu yer? Tushunolmayapman. Ey Faul, ahmoqmisan sen? Bu yer bank. Bank? Ha, bank. Bank bo'lsa bank. Ye, Jiterlar ko'p ekan. Sizlar kimsizlar? Biz ikkalamiz охранникmiz. Sizlarni o'zlaringga bitta охранник kerak-ku. Ko'p kulaverma, hozir uramiz. Bor yo'qol. Bu banklaringda nima qilasizlar? Bizning bankimiz kredit beradi. Faqatgina ustiga yana bir 100% qo'shib. Yo'q, uncha narxga hech kim olmasa kerak. Hozirda 4 ta jitil oldi. Uji. Yo'q, sizlar ahmoq qilyapsizlar ekan-ku odamlar. Bolalar, hozir men bularga ko'rsatib qo'yaman, odamlar ahmoq qilib bank ochib turib, odamlar ahmoq qilib ustiga yana bir 100 yana qo'shib, ustiga qo'shib kredit berayotganlar. Mana yerda ekan pullari. Men bularga hali ko'rsatib qo'yaman. Hozir men aylanay. Men o'zimga kerakli narsalarimni solib qo'yganman. Bu mening niqobim. Yarashib, o'zi ham zo'r ekan niqob, hozir bildirmasdan aylanib o'taman. Aylanib o'taman-da, hujum qilaman bankka. Qani 1 2 3 ketdi. Hozir mana shu yerga shuncha tinib yetsa kerak-a, uzoqroq qolaylik. Nima bo'lsa ham bu uylarga o'tib ketmasin. Ye, mana sizlar banklaring. Mana. Izumrud blok ketdi, tezlashib kerak. Yugur. Voy, to'xta. To'xtamayman. Ketdik. Shu o'rmon ichiga mana bu narsalarimizni tashlab ketamiz hozir. Mana bularni, niqobni, toshni va temirlarni hammasini tashlaymiz. Bo'lmasa hozir bizni ko'rib qolishi mumkin. O'zimga kerakli izumrud blokni oldim. Lekin bankni juda ham qattiq portlatdik obunachilar. Qani bir aylanib o'tamiz, ana ko'rindi bankning tepasi. Bu yoqdan sekin aylanib o'tamiz, hech kim ko'rmasligi kerak. Qo'limga oldim. Uyga borib qo'yib kelib, ular bilan gaplashaman. Ko'rib qolishmadi, menga qarashmadi chunki. Hozir ularga paxta qo'yaman. Hozir mana shu yerga izumrud blokni qo'ysak, ular bilan bir xuddi o'g'irlamaganday bo'lib. Nima bo'ldi, jitillar? Oydan bankimizni portlatishdi. Bank nimaga portlaydi? Bankni yarmi yo'q bo'lib ketibdi-ku, jitillar. Bir niqob taqqan odam keladi, bu yoqda portlatdi-da qochib ketdi bitta izumrud blokdan. Ha, yomon chiqibdi lekin. Qishloqqa, uylarga zarar yetmaganmi? Zarar yetmabdi. Unda yaxshi. Hali men o'sha o'g'rini topaman hali. O'shanda sizlarga o'sha izumrud blokni qaytarib beraman. Menga ham biror narsa berasizlar, topib berganimga yarasha. Ha, beramiz. Faqat topib ber uni. Xo'p. Biror kun topib beraman sizlarga. Yaxshi. Paxta qo'ydik ularga. Endi ular mendan shubhalanishmaydi. Yo'q, xayr, obunachilarim, sog' bo'linglar, video shu yergacha edi. Xayr, videomiz tugadi.